Xabaringiz bor, tuman hokimligida yangicha ish mexanizmlari yo'lga qo'yilmoqda. Shunga muvofiq, tuman hokimligi axborot xizmati ham dastlabki qadamlarni qo'yib, yangi loyihalar ustida ishlamoqda. Bugungi dastlabki tuman hokimligining brifingi esa tumanimizda yana bir bor aholi orasida davlat organlari va tashkilotlariga bo'lgan ishonchni yanada mustahkamlashga qaratilgan korrupsiyasiz hudud loyihasini amalga oshirish bo'yicha bajariladigan ishlarga bag'ishlanadi. Davlatimiz rahbarining 2020-yil 29-iyundagi O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 63-son farmoniga asosan korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi joylarda korrupsiyaning oldini olishga qaratilgan hududiy dasturlar ishlab chiqish va amalga oshirish vazifasi yuklatilgan. Topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida tumanimizda korrupsiyasiz hudud loyihasini amalga oshirish bo'yicha 29 banddan iborat yo'l xaritasi viloyat hokimligi hamda boshqa idoralar mas'ullari bilan birgalikda ishlab chiqildi va 2022-yil 20-may kuni tasdiqlanib, ijroga qaratildi. Shuningdek, Qarshi tumanida korrupsiyasiz hudud loyihasini amalga oshirish bo'yicha nazorat guruhi va ishchi guruh tarkibi tasdiqlandi. Yo'l xaritasida asosiy yo'nalishlar sifatida quyidagilar belgilab olingan. Xususan, korrupsiyaning xavf-xatarlarini chuqur tahlil qilish asosida aholining keng qatlamlarini ushbu illat va uning oqibatlaridan xabardor qilish, yoshlar o'rtasida korrupsiyani oldini olishga doir tashkiliy, ma'muriy va jinoiy ishlarni umumlashtirish natijalarini tahlil qilish orqali korrupsiyaga oid huquq buzilishlar sodir etilishining tizimli sabab va omillarini aniqlash va bartaraf etish. Korrupsiyasiz hudud loyihasi doirasida amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha xalq deputatlari, tuman kengashi va jamoatchilik oldida hisobot berish, byudjet xarajatlari ijrosi, byudjetdan tashqari mablag'lar tushumi va xarajatlari hamda davlat xaridlari yuzasidan ma'lumotlar ochib e'lon qilib borish, davlat xaridlari davlat mulkini xususiylashtirish, davlat xususiy sherikchilik va davlat tashkilotlariga mehnat faoliyatini olib borish yo'nalishida manfaatlashuv, qarindosh urug'chilik, tanish bilishchilik holatlarini o'rganish, davlat xizmatlarini amalga oshirishda korrupsiyani oldini olish, xizmat sifatini yaxshilashga yo'naltirilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish kabi qator amaliy chora-tadbirlar bajarilish, korrupsiya bilan bog'liq murojaatlar yo'nalishlarini belgilab olishdan iboratdir. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Qarshi tuman hokimligi tomonidan yuqoridagi belgilangan vazifalar yuzasidan bajarilgan ishlar amaliyotda joriy etish choralari ko'rilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.